bedana tuxumining foydali va zararli tomonlari bitta bedana tuxumining energetik qiymati o'rtacha 15 besh kaloriyani tashkil etadi unda a b 1 b 2 b 9 vitaminlari interferon selen, kaliy kalsiy natriy magniy glisin va temir moddalari hamda lizin arginen triktufon kabi bir necha aminokislotalar mavjud bedana tuxumi immunitetni oshiradi qon tomirlarini mustahkamlaydi hamda to'qimalarning yangilanishida yordam beradi bedana tuxumini iste'mol qilish ayollarda soch va terini mustahkamlaydi gormonal holatni yaxshilaydi mastopatiya va bachadon tiqilishlarini oldini oladi shu bilan birga ayol qizlarga ozish uchun parxezda och qorinda bedana tuxumi iste'mol qilish yaxshi yordam beradi erkaklar uchun bedana tuxumini iste'mol qilish ayni muddao hisoblanadi bedana tuxumi erkaklarning chidamliligini oshiradi ushbu tuxumdagi moddalar erkak jinsiy a'zolarida qon oqimini yaxshilaydi va jinsiy ehtirosni tez uyg'onishiga yordam beradi bu mahsulotni erkaklar uchun foydasini birinchi bo'lib nemis olimlari aniqlashgan germaniyada erkaklar doimiy ravishda nonushta qilish uchun 3-4 uch ta bedana tuxumini iste'mol qilishadi shu boisdan nemislar keksa yoshgacha jinsiy salomatligini saqlab qolishadi bedana tuxumining zararli tomonlari ushbu mahsulotni tuxumdan allergiyasi bor insonlar yeyishi tavsiya etilmaydi eskirgan bedana tuxumlarini iste'mol qilish ham sog'lik uchun zararli hisoblanadi shuningdek bedana tuxumini haddan ziyod iste'mol qilish bu yurak faoliyatiga ta'sir o'tkazadi organizmda ko'p miqdorda oqsil yig'ilishiga sabab bo'ladi va hazm bo'lish jarayonini izdan chiqaradi mutaxassislar bu mahsulotni bir kunda ko'pi bilan 6 tagacha yeyishni tavsiya qilishadi do'stlar o'zingizni ehtiyot qiling doimo sog' omon bo'ling kanalga obuna bo'lishni unutmang